Samarqand viloyatidan tayyorlangan lavhada ham aynan shunga o'xshash voqea tafsilotlari hikoya qilinadi. O'zgalar cho'ntagidagi pulga ko'z olaytirgan shaxs yer sotish orqali mo'may daromad qilishni maqsad qilgandi. Lekin uning ham niyatlari amalga oshmay qoldi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida 40 sotix yer maydonini 20 ming AQSh dollariga sotishga shaylangan uddaburonning qilmishlari fosh etildi. Yerda xislat ko'p. Buni yerda mehnat qilib, mo'may daromad olganlar juda yaxshi bilishadi. Yana bir yer sotish bilan bog'liq korrupsion holat haqida so'z yuritamiz. 35 yoshli fuqaro Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, bog'dorchilik bilan shug'ullanish uchun Samarqand tumani hududidan yer olmoqchi bo'lgani va 39 yoshli fuqaro bilan tanishganini. U fuqaro Samarqand tumani Mironqo'l mahallasi hududida joylashgan hokimlik zaxirasida bo'lgan 40 sotix yer maydonini 20 ming AQSh dollariga sotishni va kelishilgan pullarni talab qilayotganligini bildirib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan 2022 yilning 19 aprel kuni Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi, yer resurslarini talon-taroj qilishga qarshi kurashish bo'linmasi, viloyat hamda Samarqand tuman prokuraturasi xodimlari hamkorligida Samarqand tuman Ohalik mahalla fuqarolar yig'ini hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 39 yoshli fuqaro ariza muallifidan 20 ming AQSh dollar miqdordagi pullarni olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Biz o'zimiz noto'g'ri yo'ldan yuramizu, keyin o'zimizni talihsizlikda ayblab, o'z taqdirimizdan va omadsizligimizdan noliymiz. Bularning hammasiga o'zimiz aybdor ekanligimizni his qilaylik. Jinoyat jazosiz qolmasligini unutmaylik. Hurmatli fuqarolar, endilikda yer maydonlarini sotib olish uchun hokimiyatga yoki maklerlarga murojaat qilish shart emas. Oddiygina internet orqali yer elektron auksionga kirsangiz bas. Bu kunchingiz orqali Bahodir Shafiyev, Samarqand.